fuqarolarining davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirishlar kiritish haqidagi 791 sonli qonuni hamda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 28 yanvardagi 2022-2026 yillarga mo'ljallangan Yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi to'g'risidagi PF 60 son farmon ijrosini ta'minlash maqsadida pensiyalarni hisoblab chiqarish uchun qabul qilinadigan o'rtacha oylik ish haqining eng yuqori chegarasi pensiyani hisoblash bazaviy miqdorining 10 baravaridan 12 baravariga oshirildi. Misol uchun amalda 35 yil ish staj va 3.900.000 o'rtacha oylik ish haqiga ega bo'lgan erkak kishiga yoshga doir pensiya miqdori quyidagicha hisoblaniladi. Fuqaroning o'rtacha oylik ish haqisi pensiya miqdori pensiya hisoblash bazaviy miqdorining 10 baravaridan 3.240.000 so'mdan yuqori bo'lganligi uchun pensiya hisoblash inobatga olinadigan o'rtacha oylik ish haqi miqdori 3.240.000 so'mdan pensiya hisob kitob qilinadi. Eng avvalambor pensiyani tayanch miqdori aniqlab olinadi. Buning uchun pensiyani hisoblash bazaviy miqdori 324.000 so'mni tashkil qiladi. Hozirgi kunda 324.000 so'mni 10 baravari miqdori 3.240.000 so'mni tashkil qiladi. 3.240.000 so'mni 55% ko'paytirilgan holda pensiyani tayanch miqdori aniqlab olinadi. Tayanch miqdori hozirgi kunda 1.782.000 so'mni tashkil qiladi. Endi bu 25 yil erkaklar uchun sof staj uchun hisoblangan tayanch miqdori hisoblaniladi. Har bir oshiqcha yil uchun boshida aytib o'tdik, 35 yil fuqaroning ish staji bor. Misol keltirib o'tdik, o'sha fuqaroning oshiqcha 10 yil staji uchun pensiyani hisoblash bazaviy miqdorini 324.000 so'mni 10%dan olib beriladi. 32.400 so'm har bir oshiqcha yil uchun 10 yil oshiqcha staj uchun 324.000 so'mni tashkil qilyapti. Umumiy miqdorda 1.782.000 bilan tayanch miqdori bilan oshiqcha 10 yil uchun 324.000 so'm hisoblanilib, umumiy miqdorda 2.106.000 so'mni tashkil qilmoqda. 2023 yil 1 yanvardan so'ng fuqaroning o'rtacha oylik ish haqi miqdori pensiya hisoblash bazaviy miqdorining 12 baravariga oshirildi. Bu degani endi pensiyani hisoblash bazaviy miqdori 324.000 ni 10 emas 12 baravariga ko'paytirilgan holda aniqlab olinadi. Aniqlab olinganda 12 baravar tashkil qiladi. O'rtacha oylik ish haqi 3.888.000 so'mni tashkil qiladi. 3.888.000 dan 55% ko'paytirilgan holda tayanch miqdori aniqlaniladi. Tayanch miqdori 2.138.400 so'mni tashkil qiladi. 2.138.400 so'm bu sof 25 yil staj uchun hisoblaniladi. Har bir oshiqcha yil uchun yana 10%dan qo'shiladi. Bu degani 3.888.000 ni 1%dan olib beriladi. 1% 38.880 so'mni tashkil qiladi. Buni 10 baravari 388.800 so'm. Umumiy miqdorda 2.527.200 so'mni tashkil qiladi. Pensiya 35 yil staj uchun o'rtacha ish haqi 3.900 so'mni tashkil qilgani sababli. Pensiyani hisoblash bazaviy miqdori 10 baravardan 12 baravarga ko'tarilgandan so'ng fuqarolarda ko'p savollar paydo bo'lmoqda. Kimlarga oshdi? Bu degani kimni o'rtacha ish haqi yuqorisi bo'lsa, ana o'shalarning pensiya miqdorida o'zgarish bo'ldi. Olmaliq shahrida og'ir joyda ishlagan fuqarolarimiz ko'pligi sababli 9700 yaqin fuqaromizda o'zgarish bo'lib o'tdi. Endilikda katta oylik olib ishlayotgan fuqarolarimizda pensiya miqdori 10 emas 12 baravardan kelib chiqib hisoblanadigan bo'lindi. Yuqori oylik olib ishlayotgan fuqarolarimizga bu yaxshi imkoniyat hisoblanadi. Ushbu kiritilgan o'zgartirishdan kelib chiqib, Olmaliq shahar byudjetidan tashqari pensiya jamg'armasi tomonidan 2023 yil 1 yanvariga qadar pensiya hisoblashda inobatga olingan o'rtacha oylik ish haqi miqdori 3.240.000 so'mdan yuqori bo'lgan barcha pensiyalar qayta hisob kitob qilinib chiqildi. Shu jumladan Olmaliq shahrida 9700 yaqin fuqaroning pensiya miqdori qayta hisob kitob qilindi va pensiyasi oshgan fuqarolarga 2022 yilning dekabr oyida SMS xabar jo'natildi. Eslatib o'tamiz, yangi tartib nafaqat 2023 yil 1 yanvardan keyin pensiyaga chiqadigan fuqarolar uchun, balki 2023 yil 1 yanvardan oldin tayinlangan pensiyalar uchun ham tatbiq etiladi. Pensiyasi oshadigan fuqarolarning pensiyasi miqdori avtomatik tarzda qayta hisob-kitob qilinadi. Bunda pensiya oluvchilar pensiya jamg'armasiga murojaat etish zaruriyati yo'q. Birinchi va ikkinchi guruh nogironlik pensiyasi tayinlangandan keyingi ishlangan vaqt ish stajiga qo'shib hisoblanadi. Shuningdek, birinchi va ikkinchi guruh nogironlik pensiyasi tayinlangandan keyin kamida 1 yil ish stajiga ega bo'lsa, fuqaroning arizasi asosida ish staji va ish haqi inobatga olingan holda pensiya har 2 yilda bir marotaba qayta hisoblab chiqiladi. Bunda pensiyani qayta hisoblash, fuqaro pensiya miqdorini qayta hisoblash uchun murojaat qilgan sanadagi yoshga nisbatan talab qilingan ish stajidan kelib chiqqan holda amalga oshiriladi.
davlat pensiyalarini tayinlash uchun fuqarolardan faqat pasport yoki ID identifikatsiya kartasi talab etiladi. Bunda davlat pensiyalarini tayinlash yagona milliy mehnat tizimi idoralararo dasturiy apparat kompleksiga kiritilgan elektron ma'lumotlar asosida amalga oshiriladi. Hurmatli fuqarolar, pensiya tayinlashda murojaatchilardan faqat pasport yoki identifikatsiya ID kartasi talab etilishini hisobga olib, siz tomoningizdan ish staji va ish haqi to'g'risidagi ma'lumotlarni raqamlashtirish lozim bo'ladi. Ma'lumotlaringizni raqamlashtirilganlik holatini MyMehnat.uz yoki MyGov.uz portalidan ro'yxatdan o'tgan holda tekshirishingiz mumkin. Agar sizning ma'lumotlaringiz to'liq yoki qisman raqamlashtirilmagan bo'lsa, mazkur ma'lumotlaringizni raqamlashtirishingiz maqsadga muvofiq mehnat faoliyatini davom ettirayotgan fuqarolar diqqatiga. Agar siz bugungi kunda mehnat faoliyatingizni davom ettirayotgan bo'lsangiz, unda ish joyingizdagi kadrlar bo'limiga murojaat qilishingiz va mehnat daftarchasi hamda diplom ma'lumotlaringizni yagona milliy mehnat tizimi idoralararo dasturiy apparat kompleksiga kiritishni talab qilishingiz hamda to'g'ri kiritilganligi bo'yicha tekshirib chiqishingiz so'raladi. Mehnat faoliyatini tugatgan fuqarolar diqqatiga. Agar siz bugungi kunda mehnat faoliyatingizni davom ettirmayotgan bo'lsangiz, unda istalgan bandlikka ko'maklashish markazlariga murojaat qilishingiz hamda mehnat daftarchangizdagi ma'lumotlarni yagona milliy mehnat tizimi idoralararo dasturiy apparat kompleksiga kiritish xizmatidan foydalanish huquqiga egasiz. Ushbu xizmat bepul amalga oshiriladi. Eslatib o'tamiz, pensiya miqdori ish staji va ish haqiga bog'liqdir. Qo'shimcha savollar bo'yicha pensiya jamg'armasining quyidagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin.